Muhtaram dinleyiciler, radyomuz hazinasından beriladigan dasturumuzni boshlaymiz. Unda siz E'tibor Oxunova lirikasi nomli badiiy musiqiy eshitirishni tinglashingiz mumkin. Eshitirish rejissyori Muhammadjon Sofxo'jayev, muallif va olib boruvchi Zamira Mirolimova. Mazkur eshitirish 2004-yilda yozib olingan. Uzoq-uzoq yillardan buyon kuzatganim, mutolaa qilganim va shu asnoda sevib qolganim shoira E'tibor Oxunovaning lirikasidir. Shoiraning qalamiga mansub qator dasturlarga muharrirlik qilganman. Har gal uning she'rlarini o'qiganim, qo'shiqlarini tinglaganimda bahor bitgan insholar ko'z o'ngimda gavdalanadi. Negaki shoiramiz bahorni g'oyat sevadilar. Muhabbatni g'oyat ulug'laydilar. Ularning lirikasi bahorning muhabbatning rangin suratiga o'xshaydi. Shoiramizning ko'p ashorlari qo'shiqlarga aylangan. Ular radioning oltin xazinasidan munosib joy olgan qo'shiqlardir. Bahor sabzar romolini bog'ladi. Gul almonim yoydi bog'ladi. Bahor sabzar romolini bog'ladi. Gul almonim yoydi Daryo to'lqinlari ko'nglim chaqladi Na sen deding, na men dedim bu so'zni Daryo to'lqinlari ko'nglim chaqladi Na sen deding, na men dedim Yozning zarru sarhallari bog'lara Juft qara ko'z nigohlari bog'larda Neki armon yozmuş qoronlara Na sen deding, na men dedim bu so'zni Neki armon yozmuş qoronlara Na sen deding, na men dedim bu so'zni
qo'shiqni tinglaganda umrning fasllari ko'z o'ngimizdan o'tadi. Baxtiyor yuragingda savol tug'iladi. Ushbu fasllar muhabbatning fasllariga ham o'xshaydi. Bu qo'shiqda allaqanday ramziylikni ko'raman. E'tibor opa, falon bor, xush kelibsiz. O'sha ramziylik nimada deb o'ylaysiz? Zamiraxon, bizning xayollarimiz ham, umrimizning eng shirin lahzalari ham yillar o'tib afsonalarga aylanadi. Bu turgan gap. Afsonalar ichra eng go'zali bahor. Biz bir umr uni kutamiz, sog'inamiz, alqab yashaymiz. Uni kutib yasharib ham ketamiz. Yasharib ketishimizning boisi bahorning o'sha gullarga, hayratlarga boyligidir. Bahorning har bir chechagi hayrat, hikmat, nuri hidoyatga o'xshaydi nazarimda-da. Agar uni sevishni, qadrlashni bilsangiz. Muhabbatning ham fasllari bo'ladi, umrning ham fasllari bo'ladi deyshadi. Muhabbatning ham har so'zi hikmat, har lahzasi bahor fasli, gul mavsumiga o'xshaydi. Qo'shiqning bu qadar jozibali ekaniga ham bahoriy qudrat sabab. Hofiz ham nazarimda bahorni sevadi. Uning xonishi, yonishi shundan bo'lsa kerak deb o'ylayman. To'g'ri aytdingiz, e'tibor opa. Haqiqatda ham qo'shiqning bu qadar jozibali ekaniga endi tushundim. Bu qo'shiq ikki muhabbatli ijod sohibining qo'shiq shaydolariga taqdim etgan iforli bir gulga o'xshaydi. Bu qo'shiqdagi ramziylikni so'radingiz, Amiraxon. Bu qo'shiqdagi ramziylik muhabbatning bahor bag'rida mangu qolishni istagan yurakning orzulari. Ramziylik mana shunda. Qo'shiq esa ana shu armon, ana shu orzularning musiqiy suratidir. Qolaversa, hofizimizning she'rga ato aylagan rangin ohanglaridir. Buning uchun men hofizimizga Nuriddin Hamroqulovga bir umr minnatdorchilik izhor etaman. Qo'shiq olami bir saltanat, bir yorug' olam. Navolar bag'rida najot ko'raman. Kuylar pardasida ulug'vorliklar yashayotgandek tuyuladi menga. Uning bag'rida inson dardiga malhamlar yashirin. Yaxshi qo'shiq kuylar qanotida oroyish, osoyishlarni izlab topaman. E'tibor opa, talay qo'shiqlaringiz ayol haqida, ayol qalbi, muhabbati, iffati haqida ko'p yozasiz, shundaymi? Badiyalarimizda ham ayolning hissiyotiga, iffatiga alohida urg'u berilganini kuzataman. Ayol mavzusidagi she'rlaringizning ko'pi qo'shiq bo'lgan. Ayniqsa Zamira Suyunova ijrosidagi ayol qalbi qo'shig'i esa ayol olamining bir kichik zarrasi bo'lib dilimizdan joy olgan. To'g'ri, o'sha qo'shiq menga ham yoqadi. Bunda o'sha qo'shiqda ayolining o'ziga xosligi, hayosi, iffati qisman bo'lsa ham aks etgandek tuyuladi menga. Sharq olamiga o'zining yuksak fazilatlari, nazokati, iffati bilan tanilgan o'zbek qizlarining behayolik sahrolarida adashib qolishidan men juda qo'rqaman. Shu o'y tinchlik bermaydi menga. Tangrim bu nozik xilqatni yaratganda, unga inson naslini o'z vujudida asrab, avaylab, dunyoga keltirishni martaba qilib bergan. Ayol eng avvalo ana shu martabani yerga urmasligi kerak deb o'ylayman. Pokiza saqlamog'i kerak deb o'ylayman. Onalar dunyo alp qadam bo'lsin deb o'g'il o'stiradilar. Zamonada g'urur g'olib bo'lsin deb qiz o'stiradilar. Demak, ana shu g'ururni qo'riqlash, asrash sherning ham, qo'shiqning ham, shoirning ham hofizning ham vastakorlarning ham birchidir vazifasidir. Endi ayol haqida talay she'rlar, qo'shiqlar yozilgan. Lekin nazarimda ayolning o'zidek, xuddi uning o'zidek bir surat hali chizilmagan. Uning xuddi o'zidek bir hikmat hali aytilmagan. Uning xuddi o'zidek bir qo'shiq hali kuylanmagan deb o'ylayman. Ayol, sen yaralding, dunyo ham orastalandi. Poyingni so'roqlab gul dastalandi. Mehringdan, sehringdan kuy bastalandi. Qoshi yoying kabi payvastalandi. Sening borligingga ming bora shukr, ayol. Sen yaralding, muhabbat bosh qo'ymish ostonalarga. Ko'p kun tug'mish yor-yor va allalarga, jon kelmish yenglikcha va jomalarga, belanchak, beshik zormish onalarga, sening borligingga ming bora shukr, ayol, sen yaralding. Bu ochun sevinchdan qo'ydi intikib, tabiat nur ifordin libos tikib, bog'i behisht gulin poyinga to'kib, shunday kuyladiki, bir qo'shiq to'qib, sening borligingga ming bora shukr. Ayol, sen yaralding.
Mug'anni qo'lida tor kuylar bo'ldi. Dunyo ham ezguliklar o'ylar bo'ldi. Tog'lar ham toshlarga ishq so'ylar bo'ldi. Irmoqlar soy bo'ldi. Daryolar to'ldi sening borligingga. Ming bor shukr. Jilvagar ko'zlari yum-yum yoshlanar. Istroblarga qo'ngan ayol qalbi emasmi?
Loyqa belbog, Saman yor-yori, To'y o'ylani, Kel kabi qator qo'shiqlaringizda turmush tarzimiz, urf-odatlarimiz ufurib turadi. Millilik qo'shiqlaridagi sharqonalik tushunchasiga qanday qaraysiz? Zamiroxon, menimcha millilik tushunchasi qo'shiqlarimizga ham, yor-yorlarimizga ham, hatto kulgularimizga ham Menga qolsa yig'ilarimizga ham daxli bor millilikni. Mana masalan, Girya qo'shig'ini olaylik. Girya qo'shig'ida men shunday satrlar yodimga keldi. Yuzingni bir ko'ray desam, qo'lingni pardalar qilding. Yoki boshqa bir qo'shiqni oling. Sochlarim tolim tolim maydalab o'ralmayman. Yoki soch emas bu sharshara bu sharshara sharsharangdan qo'shilishib oqaman. Mana qarang, bunaqangi sharqona lutf Bunaqangi uni zarif o'xshatishlar, misralar, tavsiflar qayda bor? O'zbek qo'shiqlarida deb o'ylayman men. Qo'shiqlarimiz ulug' millatimizni, teran tomirimizni, boy tariximizni ulug'lashga xizmat qilsin va xizmat qilib kelyapti. Qo'shiqlar bizning tarjimai holimiz, tariximizdir. Mehnat qo'shiqlari, xal qo'shiqlari, yor-yorlarimizda yor va diyor madhi bor. Ularda bizning urf-odatlarimiz, tarjimai holimiz bor. Hazrati Navoiy, Bobur, Uvaysiy, Nodira begim g'azallari bilan aytiladigan qo'shiqlarni olib ko'ring. Zamon yor-yorlarini tinglab ko'ring. Shularda tarix, xalqimizning umidi, armonlari, quvonchlari yashamaydimi? Albatta yashaydi. Xalqimizda yigitlarga shohi bog' bog'lashdik ajoyib bir udimimiz bor to'g'ri to'ylarimizda shodiyona kunlarda shohi belbog' yigitlikning ko'rki hayotimizning yarashig'idir hayoti borlig'i yuragi qo'shiqlarga aylangan ajoyib inson Malohat Dadaboyevani hech kim unutmagan chunki bunday ovozi jarangdor musiqiy xonandalar juda ham ko'p emas shu Malohat Dadaboyeva ijrosidagi Komiljon Jabborov kuybastalagan shohi belbog' qo'shig'i sizning haligi savolingizga eslovlaringizga javob bo'ladi deb o'ylayman va bu qo'shiq ikki buyuk chinorni yodimizga soladi Thank you.
qo'shiq haqida so'zlashganimizda yoxud qo'shiq tinglab sarxush bo'lganimizda shu saltanatning ustozlarini eslash odatimiz. Siz hamkorlik qilgan bastakorlar, ustozlarni ham bir eslasak. Bajonidil. Haqiqatan ham qo'shiq saltanatini sultonlarini unutish mumkin emas. Qo'shiq saltanatining fozillarini tez-tez yod etib turish, bu joni fidolarni, bu aziz bastakorlarni kamol ehtirom bilan yodga olish koni savob deb o'ylayman. Sayidjon Kalonov, Komiljon Jabborov, G'anijon Toshmatov, ulardan ancha so'ng ajoyib talant sohibi Abduhoshim Ismoilov bilan juda ko'p hamkorlik qilganmiz, talay qo'shiqlarimiz bor. Sevimli xonandamiz Zamirahon Sugunova ijrosidagi ustozlar qo'shig'i ana shularning biri hisoblanadi.
bahar haqida ko'p va xo'p yozishingizni boisi nedir? Men Zamiraxon hamma fasllarni ham ulug'lagim keladi. Lekin har bir ko'ngilni o'zini bir tanlagan bir fasli bo'ladi. Nazdimda bahor yangliq, bahrali, hayratlarga to'la mo'jizani men ko'rmaganman. Bahorda hatto toshlarning ham gul ochqisi kelib turadi-da. Tikonlar ham nazarimda rayhonlik bo'ladi-da. Shuning uchun ham bahor meni ko'zimga hali mo'jizalar, hayratlar, go'zalliklar, afsonalarga aylanib ketgan qandaydir bir tavsif ta'riflarni fasliga o'xshab ko'rinadi. Yana qo'shiq fasliga ham o'xshaydi. Dilimizga yorug'lik, umid, go'zallik, hayrat olib kiradi. Bahor munavvar bir olamga ham o'xshaydi. Bizning yurtimizda inson, yer, samo, daraxt, suvlar, gullar ham shu qo'shiq kuylab, yaproq yozadi, hosil tugadi. Men shunday ko'raman-da bahorni. Dilim gul bahor oldi, gul bahorim, yor-yor aylab, kuyiga intizor men, yurarman zor-zor aylab, tunim kun etdi, shomimni munavvar nahor aylab, bu yangliq iltifotlar birla, yo'g'im bor-bor aylab, adirlar yam-yashil, soylar talotubdir jolalardan, chamanlar qip-qizil qondir, qirmizi gul lolalardan, kelinchak bo'lsa ne tong, bu olam yor-yoralardan, boshlasa xonishin ul, kuzakni nabahor aylab, kuying birlan oqib ketsin, dilim daryolaring ichra, umidim oftob bo'lsin, yorug' dunyolaring ichra, muhabbat vasfidin so'zla, bukun navolaring ichra, g'ussani oskil ado qil, qopqara sunbiling dor aylab, bahorim turnalarning do'ri ichra, bahri baytim bor, sabolar navolardan xush o'lgan baxtli baytim bor, seningdek tangri yorga tilakni she'rla aytkim bor, meningdek ko'ngli borga qo'yursan e'tibor aylab. Sizga bo'lgan hurmatimni hamon bilmaysiz. Hurmat deya hurmatimni hamon bilmaysiz. Bu misralar allaqachonlar qo'shiqlarga aylangan. Ko'pchilik qatori men ham bu qo'shiqdan zavq olaman. Nega ko'ngilda asrab avaylab kelgan tuyg'ular, g'ururli yoshlikni yodimizga soladi bu qo'shiq. To'g'ri aytasiz. Zamiraxon qo'shiqchiligimizda juda ajoyib xush ovoz hofizlarimiz, xonanda ayollarimiz bor. To'g'ri. Ular bilan albatta biz ko'nglimiz g'ururga to'ladi. Lekin qo'shiqchiligimizda ajoyib ikki yigit bor. Xuddi dutorning ikki toriday, g'azalni ikki baytiday, kabutarning qo'shiq qanotiday, tog'larni ikki qo'shiq qoyasiday aka-uka vahobiblar. Ularni el juda yaxshi ko'radi. Dildan e'zozlaydi. Negaki bular kamtar, odamiy, odmi yigitlar. Bularni ijrosidagi hamma qo'shiqlar ham nazarimda juda sipo, juda haligi milliy, juda haligi xalqona, yurakka yaqin. Nazarimda Zamiraxon dunyoning bari qo'shiqlarga to'lib ketgandayda, bizning qo'shiqlar esa ularni orasida bir haligi zarraday. Zarra bo'lsa hamki, shularni borligiga shukronalar aytaman. Aka-uka hofizlarimizga o'zimni bir umr sevinchlarimni, xursandchiligimni izhor qilgim keladi.
Qo'lda sozim, dilbarim qoshimi bir bog' xonatlas, noz, ko'stday, bog'larim, chirog'an kechalar kabi qator qo'shiqlaringiz borki, ularni hamisha sog'inamiz, eshitgimiz kelaveradi. Biz hamisha qo'shiqqa tashnamiz, bizni millat ayniqsa. Erta tongdan bu qarasangiz, atrofingizdan, radio karnaylaridan ko'z ochib ochmay qo'shiq tinglaysiz-da, qo'shiq sadolari yangrab turadi. Qo'shiqni hamrohligida manzillarga yetamiz, bezovta xayollarimizni allalaymiz, ne-ne ezguliklar yodimizga keladi. Chunki qo'shiq bu umid, umidlarning yo'li. Qo'shiq bu oshiqning o'sha nazokatli ko'ngli. Qo'shiq bu sog'inchlar hamdir, hijronlar hamdir. Armonlar ham, xushnudliklar ham shu qo'shiqlarni bag'riga, pardalariga jo bo'lgandek. Qo'shiqni bag'rida men juda katta qudratni ko'raman. Qo'shiqlar bag'rida men umidlarni ko'raman. Sen gel bağıran kandayı
Ki bor muhabbat haqida yozadi. Ayniqsa hozirgi kunda muhabbat qo'shiqlari juda ko'paydi. Siz bir umr qanday qo'shiq tinglashni orzu qilardingiz? Amiraxon, inson bolasi bir umr mehr muruvvatga zor yashaydi, tashna yashaydi. Mehrga to'ymasdan yashaydi-da. Xiyonatga duch kelganida u undan g'aribi, undan aligi miskini zabuni yo'q. Mehrsizlik bilan mehr afsuski yonma-yon yashaydi-da. Mehir bir umur qarimaydi, eskirmaydi. Mehir hech qachon ko'ngilga urmaydi. Demak, mehir haqidagi qo'shiqlarga ham yuragini tashnaligi hamesha qolmay keladi-da. Mehir haqida qo'shiqlar kamday tuyuladi menga. Mehir haqida ajoyib qo'shiqlar eshitgim keladi. Mehir qo'shiqlariga birgina menda emas, yoshda ham, qarida ham hatto go'dakda ham aliga ehtiyoj seziladi deb o'ylayman. Shu mehr haqidagi qo'shiqlarni, yaxshi qo'shiqlarni tinglashni orzu qilardim. Yo'llarini to'smangiz, mehr kessin dunyonim. U g'olib yursin mudom, yengib kibru ro'yonim. Misqollamang, qizg'onmang, berkitmang u kimyoni. Qahratonlarda ungan bahorimdan aylanay. Mehr oqibat birlar. Kulgay jon jahonim, beshishlarga mengzalgay, yobon sahro payxonim, qoyalarga tog'larga bo'y cho'zgay qir sayxonim, tor go'shamni keng etgan jahonimdan aylanay. Rahmat e'tibor opa, chiroyli she'r ekan. Mana e'tibor opa, mehrning yonida hamesha muhabbat yodga olinadi. Mehr haqida qo'shiq kam dedingiz. To'g'ri, lekin muhabbat haqidagi qo'shiqlarning son sanog'i yo'q. Ular orasida yaxshilari ko'p, huzur qilib tinglaydiganlari oz emas. Lekin muhabbat deya bachkana tuyg'ularni ifodasi bo'lgan qo'shiqlar ham yo'q emas. Ayniqsa estrada qo'shiqlari orasida kengil-yelpi qo'shiqlar ko'p uchraydi. Manzurlari ham bor, bachkana xirjoylari ko'proq. Sizning munosabatingizni shular haqidagi bilmoqchi edim. Endi bunda olib qarasak, muhabbat bu yurakni eng pokiza, eng ulug'vor bokira dunyosi, kimyosi. Shu bokira dunyoni bachkana etmaslik, oyoqlar ostiga tashlamaslik kerak. Muhabbat dunyosini o'zi bir mamlakat deb hisoblayman. Bu mamlakatda ruhiy poklik, yuksaklik, ulug'vorlik, nuroniylik sirlashadi. Negadir muhabbat qo'shiqlari maydalashib ketyaptimikin? Men nazarimda shunday. Muhabbatni ma'sumalikdan ma'suva qilmaslik, beg'uborlik pardalarini yirtmaslik kerak deb o'ylayman-da. Uni mag'rurligini oxirini asrash kerak. Uni xori xaslardek oyoqlar ostiga tashlash kerak emas. Yengil-yelpi, poyma-poy qo'shiqlar paydo bo'lyapti. Bunda olib qarasangiz,
Osha qo'shiqlarni bastakori ham o'zi, shoira ham o'zi, qo'shiqni kuylovchisi ham o'zi. Odatda bunday bo'lmaydi-da. Odatda she'r matnini shoir yozadi, uning kuyini bastakor bastalaydi, xonanda uni ijro etadi. Endi bastakor ham o'zim, shoir ham o'zim, xonanda ham o'zim deguvchilar bular menimcha sal yanglishadi. Bu hol tinglovchiga malol keladi. Bu osha qo'shiqlarni pokiza saltanatiga tosh otishday tuyuladi-da men nazarimda. Qalam sohibining umri hamisha el nazarida bo'ladi deydilar. Ana shu qutlug' el nazari muhabbati o'z farzandini hamisha ardog'ida asraydi, avaylaydi. Dunyoni o'zi orzuli, umrini o'zi orzuli. Endi qalam sohibi ham bir umr orzular ardog'ida yashaydi. Orzuli bu olam ichida yashayotgan qalam tebratayotganlarning hayoti, ular bitayotgan bayozlar, riyozatli mehnat, kitoblari, hali yozilishda bo'lgan mavzulari qator ko'ngil daftarida, qog'oz daftarida turadi. Endi orzularning intihosi yo'qdir. Meni orzum dunyo yaxshi qo'shiqlarga to'lsin. Siz muhtaram tinglovchilarimizga qo'shiqli, muhabbatli, yorug' olamga yorug' yo'llar bo'lsin. Poyingizga hamisha nurlar to'shalsin. Qadamlaringizda gul anvonlar bo'lsin. Qalbingiz qo'shiqlar baxshida aylagan o'sha masrurlik, dilshodliklarga to'lsin deb orzulanaman. Umid bildiraman, tilak bildiraman. Shoirimizning daftari rangin, turfa g'azallar qo'shiqlarga to'ladir. Ayolni, onani sevib, ardoqlab, satrlari qatiga jo aylaguvchi elimizga ardoqli shoiramiz E'tibor Oxunovaning ashorlari yanada o'tli bo'lsin. Ular dil mulkiga, el mulkiga aylansin. Shoiramizning diliga xush qo'shiqlari hamisha hamrohingiz bo'lsin, xumoringizni olsin. Buncha nozli qaroshi yo qaroshi qaroshidan o't yonar kulgusidan Muhtaram tinglovchilar, siz radiomiz xazinasidan beriladigan dasturimizni tingladingiz. E'tibor Oxunova lirikasi deb nomlangan eshitirishni muallif musiqashunos Zamira Mirolimova olib bordi. Rejissyor Muhammadjon Sufxo'jayev. Eslatib o'tamiz, mazkur eshitirish 2004-yilda yozib olingan.